Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala Resulillah, ve ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz kadırlarlar, hürmetli aka uka opa singillar. Bugün Sodiq School maktabimizni kelyapmiz do'stlar, sizlarni ham bu imtihonni jarayoni bilan tanishtirish niyatim bor. Imtihonga kirib ketgan ota-onalar kutib o'tirishibdi natijalarini. Hozir kirib bu masalalar bo'yicha sizlarni ham xabardor qilamiz. Yana bir yangilikki haydi sevar do'stlarimiz mamlakatimizda bo'layotgan xayriya yaxshilik ishlariga sherik bo'lay degan ma'noda hozir o'sha boquvchisini yo'qotgan yetim bo'lgan bolalarimizga alohida mablag' ajratishdi. Ana mablag'ni bering. Ko'rsatayin. Rolli chiyoni kuysin. Bir pachka pul berishdi, bir pachka dollar. 10 ming berishdi. Buni mehrga beramiz inshaalloh. O'sha bolalarimizga nazr qilgan ekanlar. Alloh taolo xayriyalarni dargohida qabul qilsin. Payg'ambar alayhissalotu vassalom yetimni boshini silagan odam jannatda men bilan shundoq bo'ladi deb qo'llarini barmoqlarini ochib qo'yganlar o'rta barmoq bilan ko'rsatkich barmoqni. İnşallah bu 100 millionga yaqin pul endi bizning so'mimizda 100 millionga yaqin pul bu bilan juda ko'p yetimlarimizni ya'ni ehtiyojlari qondiriladi inshaalloh robbil alamin. Bunga ko'p manfaat bo'ladi. Alloh nasib qilsa hozir yana bir xayriyamiz bor. Hayit arafasi Alloh nasib qilsa mana Zulhijja boshlagandan keyin onkologiya masalasida og'ir kasallar ro'yxati bor ekan. Ularni ham oldik. Ularga ham xayriyani uyushtiramiz degan rejamiz bor. Xo'p, endi hozir biz imtihonga kirib, imtihonni bir aylanib chiqamiz. O'shanga kimdir ko'tarib oladimi ko'ramiz. Chiqadi, ketadi. Bismillah. Tam bo'layotgan joyga keldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Hormayman. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Ye, Saidaxon yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Sizmisiz? Imtihonlar boshlandimi? Ha, ertalab birinchi minut, hozir ikkinchi minut boshlandi. Yaxshi, o'tib chiqdik. Yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Alloh xohlasa tamiz gaplashamiz. Hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dostlar, mana Sodiq School'da bugungi imtihonimizni birinchi jarayoni tugatdi. Inshaalloh ikkinchisiga hozir biroz ta'til berilibdi. Assalomu alaykum. Imtihonga topshirishdimi farzandlar? Ha, kirib, sizdan so'radim, qiyin degan. Nima bo'ldi, yiqildingiz? Yiqildim. Imtihon ikki
Fakat tasdiklanış kaldı. Ahirge bitti odam tasdiklese.
inşallah o şey meseleler köpçülük tutatken manfaatli bo'ladigan bitta loyiha turibdi. Savdo skulda azgina joy ajratilgan o'sha masalalar ochiqchasiga, ya'ni kimga qanaqa aniq bo'lgan formatda aytiladi. Yaxshi, yana bitta gap bor, o'sha ko'pchilik aytayapti-da, endi biz haqiqatda bu o'qishga bo'lgan harakat urinish ko'p, yaxshi odamlarni jamlamasi bilan harakat qilyapmiz-da. Lekin ko'pchilik pulini sanayapti-da, pulini. Pul deyapti, 432 ta bo'lsa deyapti. Hisoblab chiqib turib, voy, voyaga shuncha ekan, voy, uu deyishyapti. Ana hoji voy askasi bor-ku. Aska eshitgani kiradi-da, odamlarni sanab o'tiradi-yu, bilet narxini chiqadi. Hozir hisob-kitobni aytib beraman, biz yong'onni shakllashga ishlayapmiz aslida. Tagini surishtirsangiz-da, bitta arenda masalasi bor, har bitta bolamiz uchun 3 mahal ovqat bor. Eng 60 ga yaqin o'qituvchimiz bor, O'zbekistonda eng yaxshi oylikni qilib berish niyatimiz bor. 100 dan oshiq ishchimiz bor, har bittasiga oylik qilinadi. Undan tashqari hozir Hasan Paşa ayta olmayapti, men aytib olay deyapman. Yana bitta narsamiz bor. Oyida kamida 2 milliard atrofida xarajatimiz bor. Mening taxminim bo'yicha. Bu yerda asosan bolalarimizni o'ylayapmiz. Imkon qadar shunga harakat qilishimiz kerak, urg'u berishimiz kerak. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Sizda savollar yo'qmi? Hech kimda? Ingliz tilidan topshiryapsizlarku. Ingliz bo'lmasa necha? 6 yil. Ingliz tilidan savolingiz maksimum ball beriladi, vaqti chegaralanadi. Faqat matematika qismini yechasiz. Buni rezultatini olib, tekshirib, agar haqqoniy bo'lib chiqsa, muammo yo'q. Zerkanli bo'lib qolgan, uni qanaqa to'g'ri deydi? Chetdagi nufuzli instarga kiradi, xudo xohlasa shu tugatgandan keyin ashu. Yo, kiradi emas, kira oladigan saviyada bo'ladi. Chunki kira olish faqat bilimga bog'liq emas. Boshqa faktorlari bor. Ya'ni bilim faktori bo'lmaydi, kira olmaslik. Boshqa faktor. Qaraysiz, boraga. Bu telefonda yuradi, ziyorat qilib ichamiz. Salom. Salom. Bizga gaplashib o'tiring. Xo'p. Topshirdingmi o'g'lingiz? Bo'lsa topshirgan ekan-a? Ha, topshirdim. O ikkinchisi Hamma yaxshi bo'lsin. Ota-onalari bilan kelyotgan o'quvchilarga alohida tavsiya, ota-onalardan qatliga yetinglar. Qadarlar hamma narsaga rozi, hamma narsani kechib qo'yib, sizlarning kelajagingizni o'ylab kelyapti shular.